Alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Naq Samarqand, Toshkentdan Samarqand necha minutda keldik? 8 soatda keldik, a? 7 soatda keldi. Qayerda 1:30da chiqib 8 7 7:40 emas, 8dan 10 minut o'tganda keldi. Hisobla. 1:30da chiqqanmiz, 7,5 soatda keldik. Bundoq ham yo'l bo'ladimi, yo'q, 250 kilometr 7,5 soatda yurdik, a. Voy. Odam bormi Toshkentda? Na bir samolyot bor. Toshkentda odam bor. Iltimos, samolyot qo'yib yuborlaring. Hayit paytlarida bir uchta samolyot qo'yib turlaring, iltimos. Bu yo'l azobi, go'r azobi. Sobir Rahimni ko'rdingizmi? Odamni mashinaga sig'magan. Sobir, xo'p, poyezdni qo'y, обед da bitta poyezd qo'y, ikkita bitta poyezd qo'y, tez-tez odamlar toshishga. Bugun bayram, hamma uyga ketish kerak. Probka tiqilib ketgan hamma joy. Rahmat sizlarga kattakon. Qolaman. Borlaringga shukur. Futbol yutsin bo'ldi. Самое главное, hayit muborak.